birinchi konsertlarimiz, birinchi tadbirlarimiz Andijonda boshlangan. Mana roppa-rosa 10 yil sahnaga birga chiqmamiz. 10 yil bo'ldi. Xudo xolisa bugun birgamiz. Hamma qo'shiqlarimizni bilasizlar-ku so'zlarini. Hali esdan chiqib ketmagani, to'g'rimi? Yoddan. Unda birgalikda aytamiz. Xudo xolisa bugun bir maza qilamiz. Hammamiz telefonlarimizni yoqamiz, kameraga olamiz. Bizdan qoladigan esdalik faqat shu videolar, rasmlar bo'ladi. Boshladikmi? Aytmaydi endi hech qachon, lekin umidim negadir so'ngani yo'q. Aytmaymanmi yoki nima deb atay, qachongacha suratingga qarab sevilay. Sen meni unutgansan, men buni bilaman, lekin har kuni tunda nega seni kutaman. Men aniq bilaman sen qaytmasligingni, ne qilay bu yurak tushunmaydi shuni, tushuntira olmayman. Nega ketgansan va quyidagi so'zlarni unga takrorlayman. Bora qildim qo'ng'iroq, hatto bir bor yozib yubormading javob. Endi seni kimdan so'rab qaydan izlay? Bir sado seni topay, usiz kechalar qanchalar qiyin o'tishini sensiz qorong'u qiynalib ketdim. So'nggi bor ber menga imkon, seni bir ko'ray, hidlaringga to'yay. Sen chekkaning bilan hayot to'xtab qolmaydi, yurak qiynalmasdan unutolmaydi. Afsuski senga berib yubordim borimni, shuncha ichib qonimni, sezmading zorimni. Kechagi navbatlarga sovg'a qilib yubordim yuragim parchasini, qilmayman inkor. Undan qolgan azoblarga bugun o'zimman qorovul, o'zimman hukmdor, qilmayman inkor. Chiqmasang men g'am, chiqmayman zinhor. Eslab qol
faqat qo'llar bilan. Qo'llar bilan. Men o'z baxtim uchun o'tgan Kechirdim vaqt kelmasin Nahotki unutding sen meni Nahotki shunchalar bo'ldim inson Nega unda unutolmasdan seni Sovuq botarman ochiq dengizdan hamon Kim bilibdi derman o'shanda Bunchalar o'zgarib ketasan deb 100 bor o'qidim yozgan maktublaring Bir umr faqat sizni sevaman deb Siz uchun hatto jonim beraman deb Yuragimda har bir zarba